Har bir insonun yuragida ezgulikni amalga oshirayotganligimiz biz uchinchi ham katta baxtlardan bittasi. Bugun farzandingizdan sog'inchli quchoq loyihasi 2 yildan beri Koreya davlatida onasini juda ham qattiq sog'ingan mehribon sabab Chortoq tumanining Alixon qishlog'iga tashrif buyurdi. Azizlar, bugun biz Alixondamiz. Alloh rahmatiga olsin, Abbos Xo'ja otamizning farzandlari bugun onalarini ko'klarga ko'tarishyapti. Munisaxon onamning 50 bahorlari, Musovurdagi o'g'illari Toji Xo'ja, Koreya davlatidagi hamda Ilyos Xo'ja, qizlari Muxlisaxon, Azam Xo'ja, kuyovlari Ilhomjon akalarining nomlaridan ayni daqiqalarda onaga quvonch ulashamiz. Azizlarim, onani his hayajoni boshqacha bo'ladi, hozir ko'ramiz. Bismillahir rohmanir rohim. Quvonch ulashamiz. Ko'ramiz ona qanday. Dardlarimga darmonim ona. Siz bor sira ko'rmadim ona. G'amxo'rgina mehribongina. Yaxshi ko'raman. Duoda siz biz uchun doim. Shirin so'zim mehrga boyim. Oyoqlari osti jannatim. Onam sizni yaxshi ko'raman. Onam sizni yaxshi ko'raman. Dunyodagi yolg'izim, o'zimning chiroyligim, farzand uchun jonim berganim. Onam sizni yaxshi ko'raman. Dunyolarga yig'lamay qo'ydim. Baylikdan shunchalik to'ydim. Haqiqatga yana yuz burdim. Onam qasda bo'lib qolgan kun. Yosh boladay ko'rmaydi ko'zim. Yolg'on emas har aytgan so'zim. O'zimdan o'tganim bildim o'zim. Onam qasda bo'lib qolgan kun. So'rayin Allohdan, ey so'rayin Allohdan, onalarga uzoq yosh bersin. So'rayin Allohdan, ey so'rayin Allohdan, ona jonimga uzoq yosh bersin. So'rayin Allohdan, ey so'rayin Allohdan, ona yosh bersin. So'rayin Allohdan, ey so'rayin Allohdan, onalarga uzoq yosh bersin. Onalarga uzoq yosh bersin. Dardlaringiz sochib yayrasin dil. Armonlarga qolmasin hech ko'ngil. Omadimni hadya etdi qarang taqdir. Yaxshi kunlar yaqin kelib qoldi ona. Dardlaringiz sochib yangrasindir. Armonlarga qolmasin hech ko'ngil. Omadimni hadya etdi qarang taqdir. Yaxshi kunlar yaqin kelib qoldi ona. Hammasi sizni duoyingiz ona. Hammasi sizni duoyingiz ona. Baxtimga omon bo'ling qasda bo'lmang ona. Onam qaldirg'ochdek sochlar yoyim onam. Farzand uchun jon berganim onam.
Caynamozda dua kılgenim onam yakşı küller yakın kilim kaldı ona Hammasi sizni duoyingiz ona Hammasi sizni duoyingiz ona Baxtimga omon bo'ling asta bo'lmang ona Assalomu alaykum ona. Bugun yana mana shunday go'zal kunlarda baxtiyor oqshomni boshlanishdan oldin yana bir onaning qalbiga quvonchlashlik. Farzand uchun mehr bergan onaga rahmat aytishlik ayni daqiqalarda bizga nasib qilganligidan xursandmiz. Kimga ko'proq qiyin ona? Nima deb o'ylaysiz? Kimga ko'proq qiyin? Munisaxon ona bugun 50 bahoringiz. Topa olasizmi, topa olmaysizmi? Kimga ko'proq qiyinligini? Aba, o'zingizga. O'g'ilga qiyin-da. O'g'limga qiyin-da. Uzoqda. Uzoqda, musofirda. Sog'indim. Yillar. Bugun onajon kimga qiyin? Haqiqatdan ham o'g'limga qiyin. Toji xo'jaga qiyin. Sizni juda ham qattiq sog'ingan. O'g'lingiz bugun mehribonimni yonlarida bo'la olmaganimga yarasha kunni har kun bag'rimga bosa olmaganim uchun bitta narsani xohladim. Bir paytlar kechalar ko'zlari qizargan mana onam bo'ladi, men uchun Alloh aytgan. Ko'ynagimni kir qilib kelsam, so'kmasdan boshimni silab, yub-yub yana tozalab kiygizib qo'ygan mana onam bo'ladi. Shirin-shirin taomlarni tayyorlab bergan hammani jannatim bo'ladilar. Bugun men jannatim 50 bahorlarda bir niyat qildim. Alloh nasib qilsa 100 bahorlarigacha har yili Baytullohga olib borib, ana shu yerda duolarini jigarlarim bilan birgalikda olishlik menga nasib qilsin degan so'zlarila jigarlarini ismini birin-ketin aytdilar ona. Ilyos Xo'ja, Muxlis Axon, Azam Xo'ja hamda kuyoviz Ilhomjon akalarining nomlaridan bugun Koreya davlatida yurgan sizni zamon tili bilan aytganda komfort hayotga olib chiqishga harakat qilayotgan o'g'lingiz Toji Xo'ja bugun faqatgina hammani birgalikda rahmatlarini aytmoqchi bo'ldilar. Men bir savol doim musofirlarga aytamanda. Keling o'zingizning nomingizdan tabriklab qo'ya qolaylik. Bizga pul siz beryapsiz-ku desak, juda ko'p farzandlar aytadi-da, yo'q deydi. Oldin jigarlarimni ayting, oxirda men ayting dedi. Toji Xo'ja nima degani bilasizmi? Bilaman. Nima degan? Yaxshi niyat bildirayapti menga. Toji Xo'ja, Ilyos Xo'ja, Muxlisxon, Azam Xo'ja hamda Ilhomjon degan ismlarni ayting, masrli bo'lib qolaylar degandilar. Lekin qarangki, o'g'li shunaqa mehribon, oilaparvar yigit ekan. Hattoki o'zini eng oxirgi ustunga qo'yib, eng boshqa ustunga jigarlarini qo'yyapti. Albatta, buning hammasi nimadan? Berilgan chiroyli tarbiyani namoyonasi. Ayni damdagi eng baxtli ona kim deb savol bera olasam, nima deya olasiz onajon? Eng baxtli ona. Menda. Ana shu so'zni aytishingizni o'g'lingiz xohlagan edilar. Duo qilasiz o'g'lingizni har kuni. Sizni duoingiz bilan musofir yurtlarda sog'likda salomatligi tong yotiryapti ekanlar. Duosi har doim yonimda yurgan, kulgusi har lahza yodimda turgan. Men uchun minnatsiz mehnatlar qilgan onamning borligi mening baxtimdir. Yuzlari oyimsiz mehribon onam, o'zin demay bizni o'ylagan onam. Baxtimga bor bo'ling yuzlarda onam, sizning borligingiz boylikdir onam. Qo'ng'iroq qilasi sog'indim deya, qo'ng'iroq qilasi sog'misan deya, sog'indim bolama kela qol deya. Jaynamoz ustida duolar qila olmadim so'ragan mehribon onam. Baxtimni so'ragan mehribon onam. Mana shu so'zlarni hammasi sizning mehribonlaringiz so'zlari. Mana bugun qarangki, hozir agar shu ekrandan chiqish imkoni bo'lsa, onajon, o'g'lingiz hozir chiqib, shunaqa sizni bag'ringizga bosib, bag'rlariga bosib, onajon, sizni yaxshi ko'raman, baxtimga bor bo'ling degan so'zlarni aytgan bo'lar edilar. Lekin hozir shunaqa imkoniyat bor. Ko'rib tabriklash imkoniyati bor, onlayn bo'lsa ham, to'g'rimi? Bugun mana shu yigit sabab mana shu xonadondamiz ayni daqiqalarda
Tayyor musunuz? Qani endi onajonni tabriklang. Onajonim, assalomu alaykum. Yaxshi bo'lsin. Yaxshi. Bugun kuningiz bilan. Doim oilam baxtiga sog'-salomat bo'ling. Amin. Qani, yonimizda turing. Sizni yaxshi ko'raman, juda yaxshi. Men ham yaxshi ko'raman, hurmat qilaman sizni. Ming tillo deyman. Jannatim ona. Tenjeningiz sog', umringiz uzoq bo'lsin. Allohim panohida sizlar. Hamma mehribonlaringiz bizga mana yoningizda turibdi. Bugun onangizdan bir narsa so'ramoqchiman. Agar qarshilik bildirmasangiz, onangizdan bir narsa so'ramoqchiman-da. Onangiz bilan savdolashmoqchiman. Maylimi? Bir narsani sotib olmoqchiman onangizdan. Nima? Hozir e'tibor bilan eshitib turasiz. Bir so'zni videolarimni kuzatgansiz. Ko'p bora bir so'zni aytgan edim, lekin buni isbotini qilib bera olmagandim hech kimga. Shu yaqin o'rtadan biri isbotini qilib beryapman ko'p insonlarga. Endi hamma qurbi yetganicha imkon darajasida lamz qiladi, va'da beradi. Hozirgi payt eng baxtli ona men degan javobni aytdingiz. O'g'li shu so'zni eshitishni xohlagan edilar. Eng baxtlisiz. Mana shu quvonchlarni, farzandlarni mana shu bergan mehrini 10 ming dollarga sota olasizmi? Sotmayman. 15 ming bersamchi? Sotmaysizmi? Hech kimga berman o'g'lim. Onajon, bir so'zni ko'p bor aytar edim-da. Biz farzandlarning ota-ona uchun berayotgan pullarimiz emas. Aytayotgan har bir shirin so'zimiz eng katta boylikdan ustun bo'ladi. Ota-onangizga pul bermang. Yangi kiyim olib bermang. Eng zo'r oshxonalarga borib ovqatlantirmang. Lekin kunda bir bor shirin so'z ayting. Bu ota dunyodagi eng baxtli ota bo'ladi degan so'zni aytar edim. Har qancha pulni berib, lekin bir dona shirin so'z aytmasangiz, eng baxtsiz ota, baxtsiz ona shu ota-ona bo'ladi degan so'zni aytar edim. Buni isbotini ota-onalarning o'zlarida mana shunday savolni berib olishni boshladim. Haqiqatdan ham eng baxtlini baxtlisi sizsiz. Farzandlaringiz sabab yuzlarga kiraganda ham mana shu farzandlarni mehrdan massa qilib ona ummonlarda yuring iloyim. Niyatlari bitta. Mana shu ko'rinib turgan yelkalarda Alloh nasib qilsa sizni Ka'balarga aylantirish. Ilohim. Mana shu go'zal niyatlar amalga oshsin. Har bir aytilgan so'zga farishtalar omin deydi-da. Ilohim, ilohim. Ana endi yaqinlaringizning niyatlarini birinchi eshitsam ham bo'ladi. Mana telefon sizga. Onamlar. Qayerga ona? Qo'shningizlar. Ha, onajon. Senim onam. Assalomu alaykum. Ona niyatlaringiz. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar hammangizni. Bugun Munisxonning tavallud kunlari ekan. Biz oilamiz nomidan bu kishini tabriklaymiz. Allohim bunaqa yoshlardan ko'pgina sizni ko'rsinlar. Doimo sog'-salomat o'ynab turib, bolalarni baxtiga sog'-salomat kelsinlar. O'tgan xo'jayinlarni ham Allohim rahmatiga olgan bo'lsin. Qolganini tinchini salomat qilsin. Allohim endi bundan baqiga to'y tomoshalarini qilishib farzandlarini baxti kamolini ko'rib yurish Munisxonga nasib qilsin. Hammani xush kelibsizlar. Safarda yurgan Tajib xo'jayim eson omon sog'-salomat ko'p ko'tardi ishlab, qo'llarida mablag'lari bilan, hurmat e'tiborlari bilan sog'-salomat uylariga kelishlarini Allohdan so'rab qolamiz. Bu yerda to'y tomoshalar qilaylik, xudoyo shular nasib qilsin. Sizlar ham shu to'ylarda birgalikda hammamiz yurishing, Allohim nasib ro'za aylasin. Rahmat hammangizga, sog' bo'linglar. Uringiz sog' bo'lsin. Bo'jon, birinchi mashq. Hamma niyatini eshitaman. Sizdan oldimmi? Yo'q, ha, mashq. Mayli, kattalar ruxsat berishdi. Keling, keling, bax, keling, oldimmi, keling, oldimmi. Assalomu alaykum. Mashqimga kelgan odamlar, hamihollar. Bugun abamni tug'ilgan kunlari ekan. Rizqlari baland, umrlari uzoq bo'lsin. Mana shu darajaga yetib, o'qallar uchun rahmat. Mana o'tib ketgan bo'lsin dedimga. Joylar jannatda bo'lsin. Abamga qo'l qilaman. Sizni yaxshi ko'raman deb aytasizmi? Sizni yaxshi ko'raman. Bitta ish qilamiz. Hozir bilib turibmanmi bu bola nima xohlayotganini, men sezdim bu bola o'zidan.
Kerak bo'lsa, siz qiladigan hozirgi ishi bor-ku. U vaqti kelganda biz ham qila olmaymiz-da. Onangizni qo'llarini ko'ryapsizmi? Ha? Bu qo'llar qanaqa qo'lligini bilasizmi? Qanday qo'llar? Mehnat qo'llar. Mehnat qo'llari. Siz uchun Alloh aytgan beshik ushlagan qo'llar. To'g'rimi? Ko'chada o'ynaysizmi? Yo'q. Ya. O'ynaysizmi? Non yopalarni tandirdi? Kulcha so'raganmisiz? Siz uchun issiq kulchalarni qaysi qo'l bergan? Qo'llar. Qaysi qo'llar bergani? Bitta qo'llardan o'pib yuzingizga ustab, onajon sizni yaxshi ko'raman deya olasizmi? Bitta qani ko'rsating. Kimdirlarga ibrat bo'ling. O'ping. Voy asa. Ona. Har kim ashna qilib o'pib, yuziga kirganlarda ham quvonchlarda duolarni olib yurishing nasib qilsin. Ana endi bu joni zinyatlarni ishda. Assalomu alaykum. Hurmatli kelgan mehmonlar. Meni birinchi farzandim Munisxonni bugun tug'ilgan, tavallud topgan kunlari ekan. Men bu qizimga uzoq umr, baxt-saodat tilayman. Umri uzoq, rizqi baland bo'lsin. Hamisha el hurmatiga sazovor bo'lib yurishligini Alloh nasib qilsin. Ko'p qatoriday ko'pga bersin, ko'p qatoriday meni farzandimga ham bersin Alloh Parvardigor. Farzandlarini huzur halovatini ko'rsin. Yangi kelinga bo'lib qo'ygan eson omon sog'salomat kelinlarni olib kelib uyiga qundirib mehribon qaynona bo'lib yetishishini Allohdan so'rayman Parvardigoriga. Topganingiz hamisha yaxshilikka buyursin. Musofir yurtida yurgan farzandimiz Tajxo'jani ham tanjonlari sog' bo'lsin, umrlari uzoq bo'lsin. Topganlariga Alloh baraka bersin. Alloh ko'p asrasin, ko'p qatorida o'sha bolamni ham asrasin Parvardigoriga. Sog'-salomat o'ynab kulib, eson-omon bag'rimizga kelishligini Alloh nasib qilsin. O'tgan kiyovim Abosxonni ham joylari jannatda bo'lsin, dalalari rohatda bo'lsin. Bu dunyoda ko'rmaganlarni u dunyoda ko'rsinlar. Hamisha ruhlari shu bolalarni hayotini las qilib yurishlikni Alloh nasib qilsin parvardigor. Ilohim. Rahmat. Ilohim onajon, umringiz uzoq bo'lsin. Ona, hozir o'g'lingiz qo'lingizga o'tganda qanday ta'sirat tushdingiz? Ta'sirlandim. Bu bolani qanaqa qilib boqqanim o'zim bilaman. Xudo biladi. Farzandlari kuni qo'lini mana shuni onasining qo'lini uchun xohlaydi ona. Xohlaydi. Siz o'g'lingiz sizni juda ham yaxshi ko'rsada. Keling. Keling. Mana xolasi, xolasi birinchi o'rinda xolasi ekan mana bolalar. Mana xolasi. Keling. Bugun hamma niyatini eshitdim. Aytilgan so'zlarga farishtalar omin deydi-da, qo'chon. Ilohim, sinima tanjonlari sog' bo'lsa, shu bolalarning orzu havasini ko'rsinlar. Ham ota, ham ona buv aytdilar mana. Endi bolalari ham juda ehtiyot qilsin, hajlarga olib borsin. Yana shunaqa tug'ilgan kun shukronalarni ko'pini ko'rib yuraversinlar. Bularni qatorida shu onajonimni ham tanjonlari sog' bo'lib, dardlarga Alloh shifo berib, mana shu bizga bosh qosh bo'lib yuraversin. Alloh bar assalomu alaykum. Shu yerda yig'ilgan aziz mehmonlar, onajonimga uzoq umr, baxt tilayman. Bunaqa yoshlarni ko'pini ko'ring onajonim. Doim baxtimizga sog' bo'ling. Sizni hamisha yaxshi ko'ramiz. Bitta bag'ringizga bo'lsang endi yaxshi ko'raman de. Mana bu baxt. Mana bu boylik. Aka keling. Avvalambor assalomu alaykum. Xush kelibsizlar hammani. Avvalambor bu yerda birinchi o'rinda pocham xudo rahmat qilsin. Joylar jannatda bo'lsin. Senim ham umri uzoq rizqi baland bo'lsin. Doim yelimda yursin. Bizga bosh bo'lib, yurishlarni Allohdan so'rab qolar, bundoq yoshdan yuzga kirsinlar. Umrlari uzoq rizqlari baland bo'lsin. Boshqa gap aytmayman. Tinchlar sog' bo'lsin. Sizni opangizlar. Opamlar, seni. Necha kirgansiz? Men 38 ga kirdim. 38 ga kirdim. Buni ertaga tug'ilgan kun. Ertaga tug'ilgan. Sizni ham shukrona kuningiz bilan tabriklayman. Rahmat, tinchlikni sog' bo'lsin. Xudo xohlasa 90 kirganingizda yoningizda tursinlar. 90 kirganingizda 140 ta kirgan bo'ladilar. Nimaga? Har bir aytilgan so'zga farishtalar omin deydi-da-ki. Omin. Bitta opajon sizni yaxshi ko'ramaning qaysidir aka singil o'ziga ibrat bo'lsin. Yo'q, men opamni juda yaxshi ko'raman. Yaxshi ko'raman, baz yaxshi ko'raman. Opamni juda qattiq yaxshi ko'raman. Umrlar uzoq rizqlar bo'l. Birinchi o'rinda pochom xudo rahmat qilsin. Pochomlar endi umrlar qisqa ekan. Mayli, xudo rahmat qilsin. Tinchlar sog', umrlar uzoq bo'lsin. Rahmat. Onajon, tinchingiz sog' bo'lsin. Farzandlaringiz ham beringizga shukr. Duo olatdi sizdan.
Lekin aynı daqiqalarda qilingan duo boshqacharoq duo bo'ladi. Sevinch ila qilingan duoda beg'araz duo bu. Bitta duo qiling musofir o'g'illaringiz. Keling, mana shu bitta qizim bor. Bo'lasan, keling. Siz duo qiling uni. Keyin bu ham tabriklab olsin. Kela qotasiz. Samarqanddan keldi qizimni. Samarqandga berganmisiz? Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar xonadonimizga. Menga onajonim shukrona kunlar ekan. Shu bois onajonimga uzoq umr, sihat salomatlik tilayman. Musofir yurgan akamam esa-omon bag'rimizga kelibsizlar. Shunchalik qilib bizni dinomdan kelgan shunchalik qilib qo'llab-quvvatlab olib yuribdilar. Tanjonglar sog' bo'lsin. Onajonim ham ota ham ona bo'lib yuribdilar. Tanjonglar sog' bo'lsin. Onamiz bor, onajonim shunaqalilardan, akalarim bilan juda faxrlanaman. Hech senim yo'lligi boshqa narsaligi ham bilmaydi. Borlarga shukr. Bitta onajonim sinab turaman. Men seni yaxshi ko'raman, har kuni aytaman. Ana. Men faqat shu so'zni eshitgani kelamanda onalarning oldiga. Ona endi bizga duo qiling, mana baxtni ko'rdik. Qayin hojoni? Yo, siz qiling. Keling, siz kattasiz. Xonim, Xudo tinchligini so'rsin. Yaxshilik kunlar bo'lsin, tanjonlaringiz sog' bo'lsin, umringiz uzoq bo'lsin. Topganingizga Alloh baraka bersin. Hamisha mashina qilib, ko'pchilikni hojatini chiqib yurishlik sizlarga ham nasib qilsin, Parvardigor. Meni qizim Munisxonning umri uzoq bo'lsin, rizqi baland bo'lsin. Topganingizga Alloh baraka bersin. Topganlari yaxshilikka, to'y tomoshalarga buyursin, Parvardigor egam. Hamisha farzandlarini og'ishida, hamisha farzandlarini hurmatida yurishlikni Alloh nasib qilsin, Parvardigor. Bo'lib qo'ygan kelinni ham buyurib nasib qilsin. Eson-omon ko'p qatorida sog'-salomat kelib uyga qo'ndirib olishlikni Alloh nasib qilsin. Musofir yurtida yurgan o'g'lim Nabiram, Tajixo'jani ham tanjani sog' bo'lsin. Umri uzoq bo'lsin. Topganiga Alloh baraka bersin. Yo'lda cho'lda Xizr bo'lim nazar solsin. Yigit Shohumardon pirim qo'llasin. Tirpoq osir oltin bo'lsin, oltin besha omon bo'lsin. Hamisha dedesini, opodalarini, achalarini arvohlari quvvatini jatqisin, Parvardigor. Eson-omon salomat bag'rimizga kelishligini Alloh nasib qilsin. Nabiram Ilyosxonni ham bugun tug'ilgan kuni. Tanjaning sog' bo'lsin o'g'lim, umring uzoq bo'lsin. Rizqing baland bo'lsin. Topganingga Alloh baraka bersin, Parvardigor seni ham. Shu abani hurmatini qilib, abani xizmatini qilib yurishlik sizlarga ham nasib qilsin. Senga ham yaxshi yillardan ato qilsin. Seni ham qo'shib ikkalani bitta qilib to'y qilib qo'yib olishlik Alloh abanga nasib qilsin, Parvardigor. Hamisha tanjaningga sog' umringa uzoq bo'lsin. Qadamlaringizga hasanot, kelganlaringizga rozi bo'ling. Allohu akbar. Yo'q, umringizga, rizqingizga Allohim baraka bersin.